أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر. Barchangizga Allohning marhamati va ofiyati bo'lsin. Tish og'rig'ini bosadigan Qur'on oyatlari mavjud. Agar tish og'rig'i qiynasa, Rum surasining 17-20 oyatlarini o'qisa darhol og'riq bosiladi. O'qiyotgan vaqt o'ng qo'lini ko'rsatkich barmog'ini og'riyotgan tishni ustiga tashqaridan qo'yib tursa, tezroq ta'sir qiladi. Bu o'zini o'zi o'qiyotgan kishi uchun. Endi boshqani o'qiyotgan kishi bunday qilmaydi. Marhamat bundan foydalanib ko'ring, hayratda qolasiz. Ushbu oyatlar pastdagi birinchi silkiga qo'yilgan. Voqea surasining bir duosi kitobini islomkitob.ru saytida bepul yuklab oling. Kirilcha va arab grafikasida berilgan. Avtorski kitob ateist obunachilari uchun bepul. Marhamat. Silka video ostida.